Assalamu aleyküm Real Xarizm obunachilar. Bugun sizlar oltin narxlari bilan tanishtirmoqqa geldim. Manzilga keladigan bo'lsak, Sum 2 etaj 92 xona bo'ladi. Muhayyo akamizni место si obunachilar. Hozir narx navolar bilan tanishtirib chiqamiz. Tilla Said deb Instagram kanallari boyasizlar chiqadi. Hozir videomizni boshladik. Assalomu alaykum, Muhayyo aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Real Xorazm obunachilari. Aa. Yine bizani do'konimiz 92 do'kon. Toza 29 da o'tiraran, toza do'konga ko'chdim. Oltinlarni yine klientlarim kelib, shu yerdan xarid qilishlaringiz mumkin. Hozir скидка bo'lib turibdi, arzon bahoda beraman. Qancha скидка olib turibdi endi? Yine oltin setlarimiz ham bor. Yine shu oltin setlarni qadimgi союзный СССР vaqtida chiqqan setlarimiz. Женский, мужской setlar bor. Kelishtirgan bahoda beraman. Kelishtirgan bahoda beradilar. Yine Sofizlarning yuziklari, российский yuziklarimiz bor, eskilari. Ularni ham kelishtirib beraman. Бакинский komplektlarimiz bor. Бакинский komplektlarimizdan arzonroq bahoda kelishtirib beraman. Shunga o'xshatib 85lar ham chiqdi yine. Turibdi. Yine Bular ne? Bular yine o'rta yoshdagi ayollara, yosh qizlara eski yine жемчуг sirg'alar, ракушка sirg'alar bor, союз nikilar. Yine o'zlarimizda ishlab chiqarish Sofizlar zavodlarniki bor. Kelishtirib beraman. Bunda детский sirg'alarimiz bor. Mayda ko'zli brilliantlar ham bor. O'zlarimizda ishlab chiqarilgan komplektlarning isirg'alari, yuziklari bor. Bunda gelinlara isirg'a yuziklar bor, dorikalar. Qashi yo'q. Gelinlar uchun. Gelinlar uchun komplektlar. Bu qatorda esa 85. Brilliant ko'zlari brilliant, o'zlari 85. Бакинский formada ishlab chiqarilgan, formasi shunday. Bularni ham kelishilgan narxda beraman. Arzon etib beradilar. Arzonroq qilib beraman. Yine bo'yinlarimiz bor. 85, 83 klonlari bilan gelinlarimizga, opa singillarımizga isirg'a yuzuklarning yanında sepishkalarni olsangizlar ham bo'ladi. Şimdi bularni Bular klonlar bular. Klonlarimiz bor eski, арабский, O'zbekistonniki. Hammasidan bor sepishka, Yine bu nasıl? Xohlasangiz sepishka qo'yasiz, xohlasangiz brasletga qo'yiladi ular. Şimdi bandı sıra yüzükler. Ular kumush ular. Gümüş mü var? Bu tabiatda kumushlar ham bor deylar, o'zingiz so'zla, men uyalaman. Banda keyin obunachilar kumushlar bor ekan. Kumushlar endi bular. Yüzük, Bular chetniki, yuzik Chetniki. Isirg'alar. Yüzük isirg'alar yine chetniki aka obunachilar. 80 ming Yine so'mdan grammi. bu, yine bu narsalar ham kumushmi? Hammasi kumush. Bular ham kelishilgan narxda berasiz. Kelishilgan narxda beramiz. Yine obunachilar. Yaxshi narsa savdolarınız bersin. Sağ salomat bo'ling.